Assalomu alaykum barchaga. Bugun yangi vlogimga xush kelibsizlar. Bugun sizlar qarshilarda Javohir Hamidjon va bugun yangi vlogimizni boshlaymiz. Bugun sizlar bilan birga video ustiga rasmni ko'rganingizda noodatiy tarzda bo'lgan lavashimiz, ya'ni bu lavashimiz qalampirli, o'ta achchiq bo'lgan lavash va bugun sizlar bilan noodatiy tarzda bo'lgan mana shu lavashni va unga o'z bahoyimizni beramiz. Bugun sizlar uchun maxsus lavash olib keldim. To'g'risi, bunaqa lavash hali o'zim ham yeb ko'rmaganman. Bu birinchi yeb ko'rishim. Aslida hozirgi kunga keladigan bo'lsa, juda ham ana shunaqa fast foodlar, ya'ni gamburger, lavash, pizza yoki shu turdagi boshqa ko'plab fast foodda tayyorlanmoqda va bugun meni diqqatimni jalb etgan mana birgina narsa bo'ldi va u bo'lsa ham qalampirli lavash. Hali qalampirli lavash umrimda birinchi marta yeb ko'rishim. Aslida achchiqqa umuman yo'qman, lekin ko'ramiz bu lavashimiz qay darajada achchiqligini va buni yeb va o'z bahoyimizni berib o'tkazamiz. Bo'lmasam bizani lavashimiz kelsin. Xullas, mana bizani noodatiy bo'lgan lavashimiz keldi. Men bu Facebook'dan doimo foydalanib, har oyda bir 3-4 marta, 5 marta borib turaman. 3-4 kun oldin Facebook deyishga borgan edim va ko'zim qalampirli lavashga tushib qoldi. Keyin g'oya keldi, qani bu qalampirli lavashi qanaqa bo'lar ekan, ya'ni noodatiy bo'lganligi uchun bugun sizlarga mana shunaqa noodatiy bo'lgan qalampirli lavashni ko'rsatmoqchiman. Ko'ramiz, birinchi navbada ularni servisiga keladigan bo'lsak, juda ham yaxshi ishlashadi. Sababi ko'rasizda, bitta odam uchun kamida salfetkani shaxsan o'zi 4-6 ta salfetka solingan va bir dona glazing salfetka solingan. Juda ham yaxshi ishlashadi. Sababi ko'p joyligi boradigan bo'lsam, shu bitta lavashga hech bo'lmasa 2 dona salfetka solib qo'yadi. Bilmasam buni qayerda ishlatishga berishadi va salfetka va glazing salfetka bir dona. Buni nima derdi? Nima derdi? Zubachiski. Ha, bir dona Zubachiski solishibdi. Baylan biz Zubachiski ishlatmaymiz va endi lavashimizga kiramiz. Lavashimiz ko'rganingizda qalampirli lavash. Mana shunaqa tarzda juda ham servisi juda men yoqtirgandek, men xohlagandek servis juda chiroyli ishlashadi. Unda bo'lmasam bizaga har doimgidek yoniga suv kerak bo'ladi. Operatorimizdan suvimizni so'rab qolamiz. Ana suvimiz ham keldi. Ko'rganingizda bizani obihayot suvimiz. Endi bo'lmasam biz qalampirli lavashimizni ochib ko'ramiz. Bu lavashimizni olib kelganimizga kamida bir 2 soat bo'ldi. 2 soat ichida mana shunaqa holga kelib qoptilar. Unda biz buni yeb baho berib ko'ramiz. Bo'lmasa boshladik. Lavashimizga keladigan bo'lsak, to'g'risini aytsam, umuman achchiqqa umuman yo'qman. Lekin bu birinchi ishlashimiz o'zidan chiqmasa kerak deb o'ylayotdim. Bir o'rtalarida qalampir chiqib qolsa kerak desam, yo'q. Mana boshidan qalampir achchiq chiqishni boshladi. Go'shiga keladigan bo'lsak, go'shiga umuman gap bo'lishi mumkin emas. Men buni faqatgina O'zbekistonda mana shu lavash yeyman, ya'ni bitta Facebook'ga boraman. Go'shiga gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham ajoyib go'shi. Achchiqga keladigan bo'lsak, achchiq sevadiganlar uchun juda ham maromida achchiq, ya'ni achchiq sevadigan insonlarga juda ham mos. Tabog'im ham sal do'rlatib qo'ydi. Achchiqqa o'zi umuman yo'q edim, lekin mana yeb baho beramiz. Go'shiga gap bo'lishi mumkin emas, ya'ni ichi to'la go'sht va keyingisi chipsi maromida, ya'ni unaqa chipsning mazasi kelmayapti-yu, lekin maromida. Keyin pomidori juda ham yaxshi solingan. Hech men bu narsadan hech ayb topa olmaganman, sababi juda ham servis, ya'ni insonlarni ishlashini o'zi, keyin lavashi, ya'ni hamma narsasi ya'ni juda ham shirin, ajoyib. Bu safargi chiq birinchi marta yeb ko'rayotgan achchiq lavashi va albatta sizlarga ham tavsiya bergan bo'lardim. Vaqtingiz bo'lsa albatta borib, Pesu dokalardan qalampirli lavash sizga albatta pishirib tayyorlab berishadi va o'zingiz ham yeb ko'rib, kommentariyaga o'zingizning fikrlaringizni yozib qoldirsangiz, albatta fikrlar
ko'rib chiqib javob berishga harakat qilaman. Barchaga tomosha qilganingiz uchun katta rahmat va keyingi vloglarimizda ko'rishguncha xayr, sog'salomat bo'linglar.